Hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'sha Asalhoney nomi bilan tarqalgan o'sha videolar, boshqalarni asoschisi, demak, o'zingizsiz. Fuqaro Xo'jayeva mana Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasiga, aynan xotin-qizlar bo'limiga profilaktik suhbat o'tkazish uchun sizni chaqirtirdik. Bilasizmi, 2020 yil 2 noyabr kuni Mirzoulibek tumani sudi tomonidan o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 41 moddasi, ya'ni haqorat qilish va 183 mayda bezorlik bilan javobgarlikka aybdor deb topilib, javobgarlikka tortilgansiz, to'g'rimi? 5 kun davomida ma'muriy qamoq belgilangan. Lekin sizda o'sha voyaga yetmagan farzandingiz, 10 yoshli qizchangiz borligini inobatga olib, sizni iltimosnomangizga asosan sud tomonidan o'sha ma'muriy qamoq jazosi jarima jazosiga almashtirildi. O'sha sizni holatingizni, oilaviy sharoitingiz inobatga olinib. O'sha holatdan, o'sha berilgan jazodan to'g'ri xulosa chiqarmadingizmi? Yana mana shu holatdan keyin ijtimoiy tarmoqlarda videolar tarqab ketdi. To'g'rimi? O'sha videolarga menga izoh bersangiz, nima uchun yana video tarqatdingiz? O'zingizga xulosa chiqara olmadingizmi? Noyabr oyida menga mana shunaqa ma'muriy sud tomonidan mana shunaqa jazo berildi va bu jazodan mana shu qamoq jazosi nimaga jarimaga o'zgartirilib, muddatdan oldin ozodlikka chiqarildim. Keyin ikkinchi masala, unaqa video tarqat, men hech qanaqa video tarqatmaganman. Shaxsan o'zim hech qachon qo'ymaganman. Va bu video 2018 yilda Sochida tushirilgan video. Men buni o'zim bir tanishim meni haqoratlanib, masxaralab, sochingni 10 kundan beri yuvmaysan. O'sha afrikansk gazetchiga qilganman sochim, sochingni 10 kundan beri yuvmaysan deb o'shanaqa biz dam olishga borganda kupanikda tushgan rasmlarimga ko'kraging osilib ketibdi deb meni g'ururimga tegadigan gaplar bilan haqoratlagani uchun men unga javob tariqasida o'shanaqa videoga hammomda sochimni yuvib ko'rsatib jo'natgan videomni bular menga qarshi mana shunaqa chiqazib yuborgan. Bilmayman, kim chiqazdi, nima maqsadda chiqazdi, men bilmayman. Undan oldingi rasmlarga ham izoh berdim. Undan oldingi rasmlar unaqa birovni jalb qilish emas, o'sha u magazinni nima qilish uchun, reklama qilish uchun edi. Bizani kontraktimiz bor edi, o'sha ich kiyimini sen reklama qilib bersang menga normal pul bergan. Shu pul uchun men uni mayli deganmanda rasmga tushib berganman. Hozirchi? Hozir u qiz ishlamayapti, chunki yana tovar olib kelolmayapti. Yaqinda homilador tug'gani sababli u ishini qilolmayapti. Mana shu xatti-harakat umuman ayol degan nomga, shanga dog' tushiradigan xatti-harakatlar, videolar kimga jo'natishingizdan qat'iy nazar, to'g'rimi? O'rtog'ingizga jo'natasizmi, tanishingizga jo'natasizmi, nima bo'lganda ham sizga qonun doirasida chora ko'rilmadimi? Ogohlantirilmadingizmi? Mana shu sud jarayonidan keyin bolam, onam ham уже kasalmandlar, meni qaramog'imda. Bu yo'lga tushunqa moddiy yetishmovchilik oqibatida shu yo'lga kirib ketganimdan juda ham pushaymonman, afsusdaman. O'zbek ayollariga xos bo'lmagan yurish turishimdan afsusdaman. Men уже anchadan beri naqa ish bilan shug'ullanmayapman. Men uni oldin ham aytganman, bu urush ham o'shani oqibatida kelib chiqdi. Shu odamlar meni bezovta qilyapti. Men yo'q, men bunaqa ish bilan shug'ullanmayapman, men to'g'ri yashash tarziga o'tdim desam ham shu odamlar meni bezovta qilayotgani uchun o'sha natijasida kelib chiqyapti bu holat ham. Men to'g'ri anaqa yashash tarziga o'tganman. Boshqa bunday xatti-harakatlar takrorlanmaydi. Shu xalqdan uzr so'rayman. Bu ishlarimdan qattiq pushaymonman. To'g'ri yo'lga qaytdim, chunki endi qizim уже yosh 10 ga kirgan, shu hamma narsani tushunadi. Shu qizimning kelajagi uchun bu ishlarimni yig'ishtirganman. Bundan keyin shu qizimning tarbiyasi bilan shug'ullanishga, qizimga nima qilishga nima qilaman vaqtimni. Vaqtingizni ajratasiz. Vaqtimni ajratasiz. Yana bitta narsa aytmoqchiman, biz o'sha xotin-qizlar bo'limi tomonidan siz bilan doimiy ravishda profilaktik suhbatlar olib boriladi. Hozir rasmiy ogohlantirish qilamiz. Bundan keyin mana shunaqangi xatti-harakatlar sodir qilsangiz, O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan javobgarlikka tortilasiz. Shu o'zbek xalqiga xos bo'lmagan xatti-harakatlar qilganimdan pushaymonman, afsusdaman. Uzr so'rayman, kechirim so'rayman xalqimizdan.